Axborot dasturini davom ettiramiz. Bugun poytaxtimizda bolalar tibbiyotidagi innovatsion texnologiyalar mavzusida xalqaro forum o'z ishini boshladi. Ushbu tadbir Bolalar Milliy tibbiyot markazi tashkil etilganining 5 yilligiga bag'ishlangan bo'lib, ayni daqiqalarda jarayonlardan muxbirimiz jonli efirda xabar berishga tayyor turibdi. Ular bilan bog'lanamiz. Marhamat, efirdasiz. Assalomu alaykum. Studiya kun xayrli bo'lsin barchangizga. Jahon standartlariga to'la javob beruvchi poytaxtdagi Bolalar tibbiyot markazi tashkil topganiga 5 yil bo'ldi. To'g'ri, bu tarixdan hisoblasangiz qisqa davrdir, lekin o'tgan 5 yil davomida ushbu markazda bolalar kasalliklarining profilaktikasi, diagnostikasi, tashxislash, davolash bo'yicha juda ko'plab ishlar amalga oshirildi. Hatto O'zbekistonda ilk bora deya aytilayotgan noyob jarrohlik amaliyotlari aynan shu markazda tashkil etildi. Mamlakat bolalarining kelajagiga, salomatligiga daxldor bo'lgan ko'plab davolash ishlari shu markazda tashkil etildi. 2020-yildan 2025-yillar davomida ushbu markazda 20 mingdan ziyod jarrohlik amaliyotlari tashkil etilgan bo'lsa, ularning aynan 15 mingtasi yuqori texnologik jarrohlik amaliyotlari sanaladi. 100 dan ziyod noyob jarrohlik amaliyotlari ham shu markazda tashkil etildi. Markaz tashkil topganiga 5 yil bo'ldi. O'tgan davr mobaynida erishilgan yutuqlar va oldinda turgan rejalar tahlil etilyapti. Xalqaro forumning mavzusi aynan bolalar tibbiyotida innovatsion texnologiyalar deb nomlandi va unda nafaqat mahalliy shifokorlar, balki dunyoning manaman degan klinikalardan kelgan shifoxonalardan kelgan soha mutaxassislari ishtirok etishmoqda. 10 dan ziyod davlatlardan kelgan shifokorlar qatnashmoqda. Bu bo'yicha bizga kengroq ma'lumotni markazning bosh shifokori beradilar, Shuhrat aka Salohiddinov. Assalomu alaykum Shuhrat aka. Bugungi xalqaro konferensiyada ko'tarilayotgan mavzular, ularning dolzarbligi nimadan iborat? Mana bugun markazimizni 5 yillik forumida, ya'ni 5 yilligini nishonlash forumida yig'ilib turibmiz. Bu albatta boya aytganingizdek, tarixga nazar soladigan bo'lsak, tarixda bu 5 yillik qisqa muddat, lekin bu qisqa muddat ichida markazimiz tomonidan erishilgan katta yutuqlarni bugun jahon arenasida ko'rsatish. Mana forumda qatnashayotgan 10 dan ziyod nufuzli bolalar markazlaridan kelgan mutaxassislar bilan fikr almashish, ular bilan hamkorlik yuzasidan katta mustahkam platforma deb hisoblayman. Bu platforma bizga shunaqa imkoniyat yaratadiki, bugungi kungacha erishilgan yutuqlarni yanada rivojlantirish, yanada dunyo standartiga olib chiqish, dunyo talablariga javob berish darajalariga olib chiqish. Muhtaram prezidentimizni bu 5 yil oldin qilingan rejalari, 5 yil oldin qilingan e'tiborlari, bolalar sog'ligini himoya qilishda, profilaktika, davolashda qilingan katta e'tiborlarini mevasi deb o'ylayman. O'sha paytda ekilgan daraxtlarni mana bugun mevasini ko'rib turibmiz. Ilk marotaba davlat muassasalari ichida bu Bolalar Milliy tibbiyot markazi GCI sertifikatiga erishdi. Yuqori texnologik amaliyotlardan ilk marotaba suyak ko'mik ko'chirishi, jigar transplantatsiyasi, laparoskopik buyrak ko'chirishi, neonatal kardioxirurgiya, neyroxirurgiya va hokazo yuqori texnologik amaliyotlarni bajarib, shu bolalar sog'ligini tiklash va ularni hayotga tiklash, farovon hayot kechirishga bir markaz bo'lib aylandi. Albatta bu yerda davlat, hukumat tomonidan ko'rsatilgan e'tibor yordamsiz erishish mushkul. Bugungi mana forumimizda yana asosiy yo'nalishlardan biri bu O'zbekiston 2030 strategiyasida yozib ko'rsatilgan tibbiy xizmatlarni eksport qilish, bemorlarni import qilish bilan ham bu masalasida bir yig'ilish bo'ladi. Albatta bugungi kunda ham bizni mutaxassislarimiz tibbiy xizmatlarimizni eksport bilan shug'ullanmoqda. Ya'ni yon qo'shni davlatlarda Qozog'iston, Qirg'iziston, yaqin
Sharq davlatlarida Xitoy, Singapurlarga borib o'zimizni tibbiy xizmatlarimizni amaliyotlari eksport qilmoqdamiz. Rahmat Shuhrat aka, ma'lumotlaringiz uchun va aytishimiz kerak, bolalar tibbiyot markazi nafaqat O'zbekistonda, balki mintaqada yetakchi sanaladi. 2024-yil aprel oyida Shuhrat aka aytganlaridek, o'sha xalqaro sertifikatni mintaqa mamlakatlari orasida birinchi bo'lib O'zbekiston egalladi. Aynan bolalar tibbiyot markaziga berildi. Bu juda katta e'tirof deyishimiz mumkin va bugun 10 dan ziyod xorijdan kelgan, xorijiy davlatlardan kelgan xalqaro ekspertlar ham buni alohida ta'kidlashmoqda. Xalqaro forum o'z ishini davom ettiradi. Biz bu bo'yicha jarayonlarni kuzatib boramiz, yana sizga ma'lumot yetkazamiz. Hurmatli teletomoshabinlar, hamkasbimizga minnatdorlik bildiramiz, dasturimizni esa davom ettiramiz.